Motivatsiya yomon tomoni shundaki, u miyamiz uchun nikotinni. Men yaqinda mana Sobitjon aka degan nevrologni chaqirdim o'zim treningimga. Shu miyani, ya'ni xotira qanday ishlashini, shuno miyani ichidagini ko'rsatib berish uchun odamlarga, mana trening ishtirokchilariga. Chiqdilar, ko'rsatdilar, sigaretni miyaga nima zarari bor, qanday qilib odamni o'ziga o'rgatib qo'yishini tushuntirdilar. Sigaret chekkan inson mana shu miyani hujayralar orasida atsetil xalin degan narsa bo'ladi-da, modda. Bir-biriga o'tib, bir-biriga haligina informatsiya beradi. Hozir gapirishim ham shuni hisobiga. Shu informatsiya ketyapti, kompyuter ishlayapti, men gapirayman. Siz bilan gaplashayman. Sigaretni chekkanda odam, sigaret chekkanda o'sha atsetil xalin ko'payadi, inson energiya his qiladi. Energiya his qiladi. Mazza qiladi, qo'pol qilib aytganda. Keyin sigaret chekmay qo'ysa, atsetil xalin ishlab chiqarmay qo'yadi. Odam o'ylamaydi sigaretsiz. Odam mazza qila olmaydi, siqilsa ham sigaret chekadigan bo'lib qoladi. Motivatsiya ham xuddi shunaqa. Motivatsiya ham birdaniga emotsiyani olasiz-da, reski endorfinlar, dopaminlar chiqadi organizmdan, mazza qilasiz. Atsetil xalin tezlashadi dariga. Endi ayrim joylarda xato gapirib turgan bo'lishi mumkin, men neyrofiziolog emasman, lekin xuddi shu narsani Sobitjon aka bizga tushuntirdilar. Men undan oldin buni hayotiy tajribamdan kelib chiqib o'yladim. Lekin tubi tushunsam ham shunaqa ekan. Narkotik qoladi motivatsiya. Nechta bolalar mana bunaqa. Kechqurun 2-3 ta rolik ko'ribdi. Bolda ertalab turaman, boshlayman. Sizda ham bo'lgan bo'lishi mumkin yoshingizda. Cho, yoraman, million topaman, o'qilaman, bo'qilaman. Ozonda shunda tursangiz, turgizam kelmayapti. Yotasiz, mana o'ylab. Kechagi odam boshqa, hozir siz boshqa. Haligi moddalar o'zi tushib olganda, mazza tushib olgan. Shu motivatsiyani ko'rish, odamni ko'rish orasida ko'rish, bitta narsani tushuninglar. Muvaffaqiyat faqatgina motivatsiya, ko'tarinki holat, mana ko'tarinki kayfiyatdan iborat emas. Qiyin, qiyis kelmagan ishlarni ham qilasiz, deb baribir. Bu narsaga bo'lsa intizom kerak. Intizom kerak. Mike Tyson'ga, Mike Tyson'dan so'rashgan, nima uchun soat 3 ta yugurasan degan. Hech kim qilmaydi bu ishni degan chunki. Bo'pti, eng yomon ko'rgan narsang nima degan? Soat 3 ta yugurish degan. 10 yildan beri yugurasan, yomon ko'rsam, eng yomon ko'rgan narsam 3 ta turib sovuqda ko'chaga chiqib yugurish. Lekin yuguraman chunki men kerak bu narsa. Muvaffaqiyat ham shunaqa. 100% holatda oladigan bo'lsak, bir 30-40% sizga yoqmaydigan ishlardan iborat bo'ladi. Bu iloji yo'qda bu narsani. Motivatsiya shu narsadan olib ketadi inson. Faqat mazza qilgan ishini qiladigan bo'lib qoladi. O'zini boshqarmaydi, ko'taring kayfiyat bo'lsa ishlaydi, kayfiyat tushsa o'tirib qoladi. Muvaffaqiyat bo'lsa endi doimiylikni talab qiluvchi narsada. Kayfiyatingiz bormi, yo'qmi, ishlaysiz, kelyaptimi, kelmayaptimi, ish qilish kerakmi, qilish kerak. Shu, shuning uchun motivatsiya emas, intizomga almashtirsanglar yaxshiroq bo'lar menimcha. Demak, yoshlar ko'proq motivatsiya haqida emas, intizom haqida o'ylashlari kerak. Ha. Ha, i tabiiy motivatsiya borasida boyatgandek, intizomingiz bo'lsa, natijani ko'rasizlar, o'sha natija sizlarga tabiiy motivatsiya beradi. U so'nmaydi u. U nimandir ko'rib olib, ertalab turib yo'q bo'lib qoladigan narsa emas. U ichingizdan o'sib qotib boradigan narsa. Inson o'ziga bo'lgan ishonchi o'zini motivatsiyasi. Chunki intizomli bo'lsa, sekin-sekin ko'zga ko'rinadigan muvaffaqiyatchilar bo'ladi, kichkina-kichkina. O'shani o'zidan motivatsiya olishni boshlaydi. Osmondagi bolalar. Osmondagi bolalar.